прямо я влюбился в нее. Папа сказал, это нехорошо. Мама обнимала, так что стало тепло. Может нет, а может да. А может это все слова. А может я. А может you. А может пошел ты. Do'stlar, sitormani qanchalik yaxshi bilarkan, buni hozir tekshirib olamiz. Qani ketdik. Men yaxshi ko'rgan ovqatim osh. Men erta tongdan uyg'onaman, vaqtli uyg'onaman. Men yaxshi ko'rgan kinom 3 metr nalda urumnim neba. Yaxshi ko'rgan rangim qora oq. Men oilada, bizning oilada 2 farzand bor, ya'ni men va opam. Opam ismi Mohina. Meni tug'ilgan kunim 10 sentyabrda. Ketdi mashinani bilib olamiz. Sitordan bilarmi kuyovmi? Sitor, bu yoqqa. Sitor. Meni yaxshi ko'rgan kinoyim qaysi? Подожди. Qaysi ekan? 3 metr. Qach 2 soat o'yladi. Xo'p. Yo'q, sira. Meni yaxshi ko'rgan ovqatim. Meni tug'ilgan kunim qachon? 10 sentyabr. Xo'p, biz oilada nechta farzandmiz? Men, ya'ni. 2. Xo'p, opam ismi nima? Mohi. Xo'p. A men qanaqa payt primerni uyg'onaman? Ertalab. Yaxshi ko'radigan ranglarim qaysi? Rangim asosan. Oq. Oq yana? Qora. Taktik man kecha oddiy. Bugun mazovazda. To'lib ketgan